suhbatimizni so'ng kuni fiqhiy masalalar bilan tugatgan bo'lamiz. Ma'ruzamizning musofirning namozi haqida suhbat bilan yakunlaymiz. Bir kishi 3 kecha kunduzlik masofani niyat qilib safarga chiqsa, musofir hisoblanadi. Qasd qilgan joyiga borgandan keyin o'ziga qaraydi. Agar 15 kun yoki undan ortiq vaqt turish rejasi bo'lsa, muqim kishi hukmida bo'ladi. Ammo 15 kundan oz muddatda qaytish rejasi bo'lsa yoki qachon qaytishi noma'lum bo'lsa, musofir hukmida bo'ladi. Shariatimizda musofirga tegishli alohida masalalar mavjud bo'lib, ularning ba'zi birlari bilan tanishib o'tamiz. Albatta, shu yerda ham bilish kerak, musofir safarga chiqdi. 15 kun qadar turaman dedi. Demak, 15 kunga qadar bo'lsa musofir. Endi 15 kundan o'tadigan bo'lsa, yo'q, bir 15 kun, 20 kunda ishim bitsa kerak dedi. Demak, 15 kundan o'tish ehtimoli bor. Endi u muqim holatda namozlarini barpo etadi. Musofir 4 rakatli farz namozlarini 2 rakat qasr qilib o'qiydi. Agar 4 rakat qilib o'qsa, gunohkor bo'ladi. Ya'ni u musofir bo'lsa. Musofir muqimga 4 rakatli namozda iqtido qilsa, musofir odam muqimga nisbatan iqtido qilsa, 4 rakatni to'liq qilib o'qiydi. Ya'ni bir joyga bordingiz, masalan Tojikistonga, Qirg'izistonga yoki bir tashqariga chiqdik, musofir bo'ldik-ku, 7 muqim odami bor. Uzoqroq masalan masofaga o'sha musofir bo'ladigan shartiyadagi kilometrni bostingiz, u yerni odamiga iqtido qilsak to'liq o'qiyoramiz. Lekin o'zimiz o'qiydigan bo'lsakchi, o'zimiz o'qiyapmiz. Orqamizda odamlar kelib iqtido qildi, nima qilamiz? 4 rakatli namoz, peshin namozini o'qiyapmiz deylik, 2 rakat o'qidik, to'g'rimi? Biz qasrga niyat qilganmiz. Salom berayotganda ikki tarafga salom bermaymiz. Masalan, bir tarafga salom, assalomu alaykum va rahmatulloh salom berib, inni musafirun fa atimmu salatakum deymiz. Masalan, arablar bo'ladigan bo'lsa, masalan, namozlaringizni mukammal qilinglar, namozlaringizni yetkazib olinglar, men musofirman deb qo'yasiz. Agar u o'zimizni, xalqimizni vakillari bo'lsa, men musofirman, namozlaringizni to'liq o'qib oling deb qo'yasiz, undan keyin assalomu alaykum va rahmatulloh deb ikkinchi tarafingizga salom berasiz. Sababi qolgan odamlar sizni muqim emasligingizni, musofir ekanligingizni bilib, undan keyin namozlarini qolgan qismini to'ldirib qo'yadilar va ular turib ketishlik uchun ham ularga start berilgan bo'ladi. Musofir muqimga 4 rakatli namozda iqtido qilsa, 4 rakatni to'liq qilib o'qiydi. Ammo muqim musofirga iqtido qilsa, musofir qasr qilib 2 rakat o'qiydi. Muqim esa turib qolgan 2 rakatni qo'shib 4 rakat qilib namozni tugatadi. Musofir kishi imom bo'lganda iqtido qiluvchilarga musofirligini bildirish kerak bo'ladi. Hozirga aytgan masalamiz. Musofir kishi musofirlikdagi qazo bo'lgan namozlarini qasr qilib, muqimlikdagi qazolarini esa to'liq 4 rakat qilib o'qiydi. Musofir maxsi yoki itikka 3 kechayu kunduz mas tortishi mumkin bo'ladi. Ya'ni musofir bo'ladigan bo'lsa, o'sha kuni bomdod namozidan boshlab masalan maxsisini kiygan bo'lsa, musofir bo'ladi. 3 kechayu 3 kunduzga uning maxsisiga mas tortishlik albatta ruxsat beriladi. Musofir kishi juma namozini imkoniyat topsa o'qiydi. Imkoniyat bor, etta betta biladi. Endi bilmaydi, yonida, yaqinida unga imkoniyat bo'lmayapti juma o'qishlikka. Albatta, uni qaysi namozni o'qiydi? Peshin namozini o'qiydi. Musofir kishi Ramazonda ro'zani tutishi ixtiyoriy. Tutmasa, safardan qaytgach o'ziga qulay kunda qazosini tutib beradi. Lekin mana shu yerda ham bitta narsaga e'tibor berish kerak. Hozirgi kun musofirligi Ramazon masalasida aytayapman. Hozirgi kun musofirlik ota-bobolarimizni musofirlik tuyalarda borish, eshaklarda borish, mardikor ishlab borib 6 oylab, 7 oylab bir joyga yetib borishmas, to'g'rimi? Lip bitib shunday samolyotga chiqyapti, onasini quchog'ida ketgandek borib 3 soatdan keyin o'sha 7000 kilometrlik, 8000 kilometrlik joyga yetib boryapti, to'g'rimi? Endi bunda undoq qarasa, kirsa konditsionerli xonalar, 5 yulduzlik, 4 yulduzlik musofirxonalarda turibdilar ekanmiz. Endi o'ylab ko'rsinlar-da, nafsga ham quloq solish kerak. To'g'ri, bu shayton hamla qilyapti, sen musofirsan, ruxsat beril, to'g'ri, lekin va antasumu khayrul lakum in kuntum ta'lamun, roza tutmoqligingiz yaxshiroqdir agar bilsalaringiz deb Alloh taolo aytayapti. O'sha joyda roza tutishlikka monilik qilmayapti, qiynalmayapsizmi? Roza tutganimiz yilda bir bor keladi-da, u afzalroq. Lekin mabodo roza tutmasa ham, og'zini ochib yorsa ham, u musofir bo'ladigan bo'lsa, u gunohkor bo'lmaydi. Alloh taolo barchamizni haromdan hazar qilib, halollik bilan umr guzaronlik qilishligimizga muvaffaq eylasin.